Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, kanalimizga xush kelibsiz. Siz ushbu kanalda O'zbekiston bozorlaridagi har kunlik valyuta kurslarini kuzatib borishingiz mumkin. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Bugun 2026-yil 22-avgust sanasi O'zbekiston bozorlarida dollar, yevro hamda Rossiya rubl kurslarini olinishi, sotilishi bo'yicha sizlarga batafsil va aniq ma'lumotlar berib o'tamiz. Moskva shahri va Moskva oblastidagi vatandoshlarimiz diqqatiga, sizlarga eng ishonchli 7 yillik ish stajiga ega dokument xizmatini taklif etamiz. Registratsiya va uni продления si, трудовой договор уведомления si bilan eng arzon narxda, 1 yil garantiyasi bilan va Amina приложения sini ochmaganlar uchun ham hostelga registratsiya qilib berish, INN, СНИЛС va проверка запрет, reyestrga tushganlarga ham yordam beriladi va barcha shunga o'xshash 20 dan ortiq xizmatlarni ishonchli va sinovdan o'tgan eng arzon narxlarda xizmat ko'rsatiladi. Ekrandagi raqamlarga WhatsAppdan yozing yoki to'g'ridan-to'g'ri mana shu telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Unga ko'ra bugun yurtimizda 100 dollar kursi olsangiz 1 million 189 ming so'm, sotsangiz 1 million 184 ming so'mni tashkil etmoqda. Eski namunadagi 100 dollar kursi esa sotsangiz 1 million 179 ming so'mni tashkil etmoqda. 100 yevro kursi esa olsangiz 116 dollar, sotsangiz 113 dollarni tashkil etmoqda. Rossiya 1000 rubl kursi esa olsangiz 137 ming so'm, sotsangiz 134 ming so'mni tashkil etmoqda. Hurmatli kuzatuvchilar, ushbu ma'lumotlar barcha viloyatlardagi nisbatlardan kelib chiqqan holda berildi. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.